Lekin karitalarimiz 1.22, 620 000 so'm 1 metrga qolib qolarmiz. Мешалка larimiz ham 80lik 1 metrlik chempion qolib qolarmiz. Unga kirib salonga o'tib ko'rasizlar, xudo xohlasa, chiroyli qilib beramiz. 45lik o'q, 50lik o'q bor sotuvda. 80 kolonna опалубка larimiz, biz chiroylab qilib beramiz. Chempion 1 metrlik kolonnani eng zo'ri. Kerak, salon chiqarasizlar, xudo xohlasa. Опалубка larimiz Tekis qildimi? Buni ham mana shu tomon qil. Anchagina bor. Kimga kerak bo'lsa, chempionmi, chempion emasmi, polvon toshmi, yoril toshmi, hammasidan bor.